Ota onamga qanday sovg'a bersam ekan deb o'ylanib yurgan birodarlarimizga davlatim otam jannatim onam naburoni tavsiya qilamiz. Bismillah. Mana buni qutimizni ko'rishingiz mumkin. Betida Qur'oni Karim tarjimasi hamda Qur'oni Karim kitobi mana tasbihlari, joy namozlari, hamma narsasi mukammal berilgan, Zamzam suvlari, joy namozlari ham qabilgan, juda ham sifatli. Mana jannatim onam hamda davlatim otam yozuvlari, yozuvlari ham bor. Sizlar agar chet elda bo'lsanglar, inshaalloh bepul yetkazib beramiz. Bularimizda shunaqa kojinli variantlari hamda mana har xil ranglardan ham bor. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab inshaalloh yetkazib beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahirabbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil mursalin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Bugungi mavzuimiz birodarlar namozda imom valaddolin degandan keyin amin lafzini oshkora aytishlik kerakmi, maxfiy aytishlik kerakmi? Mavzuimiz shu. Hanafi mazhabida amin doimo maxfiy aytiladi, ovoz chiqarilmaydi. Birinchi dalil. Hanafi mazhabining ulamolari maxfiy aytish kerak deydi. Birinchi dalil. Amin lafzi so'zi duodir. Uning ma'nosi ijobat qil, ya'ni duoni qabul qil demakdir. Qanday duo qilishlik haqida Alloh taolo siz bilan bizga A'rof surasida shunday marhamat qiladi. Ya'ni nima deb qanday duo qilish kerakligini Alloh taolo Qur'onda o'rgatgan. Astagfirullah. Ud'u robbakum tadarruan va xufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Robbingizga tazarru ila va maxfiy duo qiling. Albatta u tajovuzkorlarni xush ko'rmaydi. Tazarru bilan qo'rqib o'zingizlarda Alloh taologa hokisor tutib va maxfiy duo qilinglar. Demak, duo maxfiy bo'lishi kerakligi mana shu oyatdan ma'lum bo'ladi. Demak, biz amin lafzini ichimizda aytayotgan paytimizda, maxfiy aytayotganimizda mana shu oyatga amal qilgan bo'lamiz. Ikkinchi dalil. Anil Hasan, Anna Sumrat ibn Jundub va Imron ibn Husayn tadokaro فحدث سمرة بن جندب أنه حفظ عن رسول الله صلى الله عليه وسلم سكتتين سكتة إذا كبر وسكتة إذا فرغ من قراءة غير المغضوب عليهم ولا الضالين فحفظ ذلك سمرة وأنكر عليه إمران بن حسين فكتب في ذلك أبي بن كعب فكان في كتابته إليهما أو في رده إليهما أن السمرة قد حفظ رواه أبو داود Hadis degani faqatgina Buxoriy Muslimda tushunmaylar akalar. Sihoq sitta deyiladi. Shuning uchun Buxoriy va Muslimdan tashqari Abu Dovuddan, Termiziydan desa, buni hujjati zaif ekan demaylar. Sihoq sitta deyiladi. Ha, birinchisi Buxoriy, keyingisi Muslim, yana to'rtta bor. Tushundinglarmi? Hasan roziyallohu anhu rivoyat qilinadi. Samura ibn Jundub va Imron ibn Husoyinlar eslashib o'tirishdi. Ya'ni muzokara qilib o'tirishdi. Samura ibn Jundub Rasulullohdan ikkita saktani yodlab qolganligini aytdi. Sakta degani jim turish. Ozgina jim turish. Takbiri tahrimani aytganda sakta qilishini va g'oyril mag'dubi alayhim valadollinning qiroatidan forig' bo'lgach sakta qilishni. Mana shu ikkita saktani eslab qoldim dedi. Endi uni ro'parasida o'tirgan Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu uning bu gapini inkor qildi. So'ngra ikkalasi Ubay ibn Ka'bga maktub yozishdi. Ubay ibn Ka'b ummatning eng bilimdon mujtahid sahobalardan bo'lgan. Qur'onning eng bilimdon sahobalardan bo'lgan Ubay ibn Ka'b. Ikkalasi ixtilof qilishida Ubay ibn Ka'bga yozganida Ubay ibn Ka'bning ikkovga yozgan maktubida yoki ularga bergan javobida shunday deyilgan edi. Endi Ubay ibn Ka'bning so'zi. Batahqiq Samura yodlab olibdi deyilgan edi. Abu Dovud rivoyat. Valab dolindan keyin sukut qilishlik, sakta qilishlik to'g'ri ekanligini Ubay ibn Ka'b nima qilyapti? Tasdiqlayapti. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam takbirul ulodan keyin ham Fotiha surasini o'qib bo'lgandan keyin ham bir oz jim turishligini odat qilganlar. Mana shu haqdagi munozarada sahoba ikromlar ham ayni shu haqiqatni tasdiqlagan ekanlar. Uchinchi dalil. An Abi Wa'il radhiyallahu anhu qala kana Ali va Ibn Mas'ud la yajharani bi bismillahir rahmanir rahim wala bi ta'awuz wala bi amin rawahu at-Tabarani
Abu Voyildan rivoyat qilinadi. Ali ibn Abi Talib va Abdulloh ibn Mas'ud ikkalasi Bismillahirrohmanirrohimni ham, a'uzuni ham, aminni ham ovoz chiqarib aytmas edilar. Ya'ni mujtahid bo'lgan sahobalar. Tabaroniy rivoyat. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan doim birga yurgan Hazrati Ali va Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu mana shunday ikkita ulug' sahoba ilmli sahobalarni aminni ichida aytganligi aminni mahfiy aytishlikka kuchli dalil hisoblanadi. Boshqa bir rivoyatda Hazrat Umar roziyallohu anhu ham aminni ichida aytib namoz o'qiganlari ta'kidlanadi. 4-chi dalil. An Voil roziyallohu anhu qala anna an-nabiy sallallohu alayhi vasallam qol amin hafiza biha sawtahu. Ravohu Abu Davud va Nasoiy va Darimi va Ahmad. Voil roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam amin deganlarida ovozini pastlatar edilar. Abu Davud, Nasoiy, Darimi va Ahmad rivoyat. Nechta dalil bo'ldi? 4ta bo'ldi. 5-chi dalil. Amin lafzi Qur'ondan emasligi hammamizga ma'lum. Un ustiga amin lafzi arabiy so'z emas. A'udhu billahi minash shaytonir rojim esa Qur'onda kelgan. Yana Alloh taolo bizga Qur'on o'qishligimizda fastaiz billahi minash shaytonir rojim. Qur'on tilovat qilgan paytingizlarda shaytonir rojimdan yomonligidan Allohdan panoh tilanglar deb buyurgan. Biz a'udhu billahi minash shaytonir rojim deb namozda aytamiz. Qanaqa aytamiz? Mahfiy aytamiz. Shunday ekan, aminni ichimizda aytishligimiz yana ham nima bo'ladi? Avloroq bo'ladi. Qur'on bo'lgan a'udhu billahi minash shaytonir rojim deb mahfiy aytyapmizmi? Endi Qur'on bo'lmagan aminni mahfiy aytishligimiz yana ham to'g'riroq bo'ladi. Nechta bo'ldi dalilimiz? 6-chi dalil. Namoz eng mashhur ibodat hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga namoz farz bo'lgandan boshlab har kuni 5 vaqt namozni jamoat bilan o'qiganlar. Demak, Rasulullohning namozi maxfiy emas. Hamma ko'rib turgan. Uzot sallallohu alayhi vasallamning har bir namozini minglab kishilar tomonidan sinchiklab kuzatib borilgan. Agar amin lafzini ovoz chiqarib aytish afzal bo'lganida uzot bu narsani bayon qilgan bo'lardilar va orada hech qanday tushunmovchilik, hech qanday shubha qolmagan bo'lar edi. Halbuki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zlari imomlik qilayotganlarida ba'zan ta'lim uchun birinchi safdagilar eshitadigan qilib amin deganlaridan boshqa hech bir dalil yo'q. Ta'lim uchun birinchi safdagilar eshitadiganchalik qilib aytib qo'yardilar. Mashindan boshqa payg'ambarimizni aminni eshittirganligi dalil yo'q. Shunda ham imom aytayapti amin deb. Qavm emas. Haligi nimachi sahobalar amin deyishganda masjidni zikrab ketardi degan, uni ham o'qiymiz. Bizning problemamiz nimada birodarlar? Bitta narsani eshitganmiz, shu bilan to'xtaganmiz. Bitta hadisni eshitganmiz, to'xtaganmiz. Akalar, u hadis vaqt o'tishi bilan kechayotganimizdek nasx qilingan bo'lishi mumkin. Qabristonlarga borishingizda Rasululloh man qildilar, bo'ldi, shuni biladi. Ha, keyin ruxsat ham bergan Rasululloh. Tushunarliga bittani eshitgansiz bo'ldi, yopgansiz. Yo'q birodar, unaqa bo'lmaydi. Unaqa bo'lmaydi. Masalan, bidat haqida dars o'tdik. Bitta hadis bilan to'xtab olishda bitta misol sizlarga. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, har bitta bidat zalolat. Bo'ldi, boshqa gap yo'q endi. Ha, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning umrini oxirida Yamandan kelgan Jarir ibn Abdulloh roziyallohu anhu musulmon bo'ldi. Rasulullohning umrini oxirgi davrida iymon keltirdi. Jarir ibn Abdulloh Rasulullohning uyiga ruxsat so'ramasdan kirib ketadigan, barmoq bilan sanaladigan oz sahobalardan edi. Endi binobarin Rasulullohning umrini oxiridagi hadislarni eshitgan Jarir ibn Abdullohning rivoyatidagi hadislar avvalgilardan ko'ra kuchliroq bo'ladi. Mana shu Jarir ibn Abdullohning hadisi bor. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan hadisi. Rasululloh aytdilar, kim islomda bir yangi sunnatni paydo qilsa, yangi bid'atni paydo qilsa, shu paydo qilganga, paydo qilganda ajri bor va mana shu paydo qilgan bid'atga amal qilganlarning ajri bor, bularda ajri kamolmagan holda. Demak, bid'at degan masalani to'g'ri xulosasiga ega bo'lishi uchun ikkala hadisni bilishlik kerak. Siz bittasini bilasiz.
Bittasini bilasiz, bo'ldi. Mendan boshqa nima yo'q? Meni hujjatimdan boshqa hujjat yo'q. Endi undan ham yomoni qul bilan olamiz. La tandur ala man qola, fandur ala man qola. Kim gapirayotganiga qarama, nima deb gapirayotganiga qara deganlar Rasululloh. Ma'qulmi? Qotib qolmaylik. İlim o'qishda to'xtab qolmaylik. Ayniqsa imomga iqtido qilgan kishilarni ominni ovoz chiqarib aytganlari haqida hech qanday rivoyat ma'lum emas. Namozda ominni ovoz chiqarib aytish afzal deganlarning dalillari va Hanafi ulamolarining bu ularga munosabati. Insof qilyapmiz hozir biz, e'tibor beringlar-da. Ikkinchi tomonda ham dalilni qo'yyapmiz. Ve özümüzü, mazhabımızı dalilini koyuyoruz, takkoslattırıp abzalını alıyoruz. Sünnetki amal kılıçlığı da en işançlı yolu, mazhab üçleşlik. Birinci dalili, yani aşkara açlık doğru buladı degenlerin birinci dalili. An Abi Hurayrata radıyallahu anhu, annen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kal, İza kalal imamu gayril mağdubi aleyhim vela dallin, فَقُولُوا آمِينَ فَإِنَّهُ مَنْ وَافَقَ قَوْلُهُ قَوْلَ الْمَلَائِكَ غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ رواه البخاري Abu Hurayra radıyallahu anh'dan rivayet kılınadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediler. İmam غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ dese amin denler. Çünkü kimin etkeni amin degeni? Farıştalarının etkeni doğru kılsa uning o'tgan gunohlari mag'firat qilinadi dedilar. Buxoriy rivoyat. Aminni oshkor aytishi haqida hadisda birorta so'z bormi? Yo'q. Amin der, Buxoriyda hadis bor. Xo'p, biz ham amin deymiz. Oshkor aytishi haqida matnda birorta so'z bormi? Ikkinchi dalil. Aminni oshkor aytishlik afzal deganlarning ikkinchi dalili. قال أبو موسى أشعري رضي الله عنه إن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبنا فبين لنا سنتنا وعلمنا صلاتنا فقال إذا صليتم فأقيموا صفوفكم ثم يأمكم أحدكم فإذا كبر فكبروا وإذا قال غير المغضوب عليهم ولا الضالين قولوا آمين يجيبكم الله مسلم رواية Abu Musa Ash'ari radıyallahu anhudan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge hutbe kıldılar. Sünnetimizi bayan ettiler. Namazımızı örgettiler ve namaz okusangiz saf getirinler. Biringiz sizge imam olsun. O takbir etse siz ham takbir etin. O gayril mağdubi aleyhim vela dalin dese amin deyin. Allah icabat kıladı sizlerge dediler. Müslim rivayet. Bana ikide hadis Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizni imam amin degende amin deyişke amr kılmaktalar. Çünkü bir an biz onu aytişimiz lazım deyişer. Lekin bu yapımızı tekrarlayalımız. Bu hadiste hem aminini aşkar aytiler degen söz var mı? Amin deyiler Allah icabat kıladı deyipti. Lekin aşkarı mahviri yakıda yapıyor. Aminini aytişlik mutlaka aytilen yaptı. Haslab cahri deme yaptı. Yine iki tane rivayet var. Aminli cahri ayçi kere bilgiler şunu hüccet kılışadı. Onu yani işlemiz. Birinci rivayet. Abdullah ibn Zübeyr ve onun ashabları mescidde namaz okuyanları da amin deyişkeni de mescidden balant avaz çıkarı dediğin rivayet var. Bu birincisi. Bu rivayet Resulullah'a barıp takılmayanlık için Abdullah ibn Zübeyr'de tohtagen üçün bu hadis marfu emez. Resulullah yetibarmagen, malkuh, sahabada tohtagen. Bu dalilge yaramaydı. Bu zayıf hadis deyildi. Şundunuz mu? Bu malkuh, üzülgen. Peygamberimiz yetmezden tohtagen. Çünkü zayıf deyildi, hüccetge yaramaydı. İkinci rivayet. Nuaym ibn Mucrim'den, rahimahullah, rivoyat qilinishicha Abu Hurayraning orqasida namoz o'qidim deydi u kishi. U bismillahni aytdi Abu Hurayra. So'ng Fotihani qiroat qildi. Vala dolinga yetganida amin dedi. Odamlar ham amin deyishdi. Ovozni chiqarib degan so'z keldimi bu yerda ham?
6 dalilni keltirdik TV'da mahfiy aytishlikka dalil bo'lgan. Mana endi oshkora aytish kerak deganlarning dalillarini ko'ryapmiz va uni tahlil qilyapmiz. Mana shu hadisni mana Sayyid Sobiq o'zining Fiqh us-Sunna kitobida shunday deydi. Namozxonlar vala dolindan keyin amin deyishlari sunnat. Jahri namozda ovozini chiqarib aytadi, sirri namozda ichida aytadi deydi. Tushunarlimi? Sayyid Sobiqni o'ziga o'xshab ishlatadigan hadis olimlaridan bo'lgan Nasiruddin Alboniy bu gap o'z o'rnida emasligini aytib raddiya qiladi. Chunki aminni ovoz chiqarib aytilgani qayd qilinmagan. Aytyapmiz, amin deylar deyildi, amin deyishdi dedi, lekin hech qaysida jahri ekanligi qayd qilinmadi. Alboniy o'zi bu narsani noto'g'ri deb aytyapti. Jahri aytishga birodarlar, mana shu ikkalasidan boshqa rivoyati yo'q. Lekin ikkalada TV'dagi Buxoriy va Muslimdan keltirgan hadisimizda ham jahri haqida so'z ketmadi, amin deyildi umumiy. Keyingi keltirilgan ikkita rivoyatda ham aminni jahri aytishlik haqida so'zi yo'q. İkkala rivoyat ham hujjat bo'lishi yaramaydi. Keyingi ikkita rivoyatimiz Abdulloh ibn Zubayrdan keltirilgan va Ibn Mujrimdan kelgan rivoyatda ikkalasi ham zaiflik deyiladi. Bu hujjat bo'lishi yaramaydi. Bu Alvoniyni tasdiqlash edi. Mana endi Buxoriy va Muslim keltirgan ikkita hadisga mana sahih hadisga hujjat bo'lishga yaraydigan hadislarga Hanafi ulamolarining munosabati. Ushbu hadislardan kelib chiqib Aminni aytishimiz lozimligi juda ham to'g'ri. Shuning uchun biz ham Hanafilar ham aminni aytamiz. Lekin bu hadislarda aminni ovoz chiqarib ayting deyilmayapti-yu. Shuning uchun bu ikki hadis sharifni aminni ovoz chiqarib aytishga dalil sifatida keltirishlik to'g'ri bo'lmaydi. Bu ikki hadisda aminni aytishga buyruq bor, lekin oshkora yoki maxfiy aytishga buyruq yo'q. Unda nima qilamiz desa, unda oshkora ham aytish mumkin, maxfiy ham aytish mumkin ekanda desa, Qur'onga murojaat qilamiz. Bu holatda Qur'onga murojaat qilamizda amin lafzi ijobat qilgan degan duoligini aytdik. Duoni qanday qilish kerakini Alloh taolo o'rgatdi. Ud'u robbakum tazarruan va xufiyatan. Robbilarga tazarru qilib maxfiy suratda duo qilinglar. Robbingizga tazarru ila va maxfiy duo qiling. Albatta u tajovuzkorlarni xush ko'rmaydi dedi. Agar aminda duo deydigan bo'lsak, duo maxfiy bo'lishi kerak ekan. Demak, vala dolin deganda Hanafilar amin deb ichida aytgan paytda oyatga ham hadisga ham mos ish tutgan bo'lyapti. Namozda aminni ovoz chiqarib aytish afzal deganlarning 3-chi dalili. Anvoil ibn Hujr al-Hadrami radhiyallohu anhu qol رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم حين فرغ من الصلاة حتى رأيت خده من هذا الجانب ومن هذا الجانب وقرأ غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقال آمين يمد بها صوته ما أراه إلا يعلمنا رواه الحافظ أبو بشر دوالبي وائل بن حجر حضرميدا رواية قلنا ده رسول الله صلى الله عليه وسلم نمازını tüketkenlere de gördüm. Hatto yuzlarini u tarafdan ham bu tarafdan ham ko'rdim. U zot g'oyril mag'dubi alayhi va dollin deb qiroat qildilar va ovozlarini cho'zib amin dedilar. Buni bizga o'rgatish uchun qildilar deb o'ylayman dedi. Abu Bakr davoli bir rivoyat. Bu hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni aytishda aminni aytishda ovoz chiqarganligi aytilmoqda. Shuning uchun biz ham aminni ovoz chiqarib aytishimiz kerak deyishadi. Endi bu hadisga Hanafi ulamolarining munosabati. Bu va bunga o'xshash hadislarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning imom bo'lganliklari uchun va boshqalarga ta'lim berib o'rgatish uchun aminni ovoz chiqarib aytganlari haqida so'z ketyapti. Bu esa imom ortida turib namoz o'qiyotgan namozxon aminni ovoz chiqarib aytsin deyishga asos bo'lmaydi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aminni cho'zdilar dedi. Aminni oshkora qildilar demadi. Hamma keltirayotgan dalilida amin deylar deyilyapti xolos. Lekin jahri aytinglar degan gap yo'q. Ha jahri aytmanglar degan gap ham yo'q ekan u deyilsa, aminni biz duo deb qarayapmizmi? Duoni Alloh taolo qanday qilinglar dedi? Maxfiy qilinglar dedi. Bitta ochiq rivoyat bor ekanmi? Aminni oshkora aytinglar degan.
Yok ekan. Şu bilan bu hadiste ovozini çözüp deyildi, lekin ovozini baland kılıp deyilmedi. Odatda imomning o'z yaqinida turgan kishilar eshitadigan darajada ovoz chiqarishi bir narsani ovoz chiqarish deyilmaydi. Masalan, sunnat namozini o'qiyotganda maxfiy namozni qanday o'qiymiz? O'zimiz eshitadigan darajada ovoz chiqarishimiz kerak. Ya'ni labimiz qimirlaydi, ovoz chiqadi og'zimizdan. O'zimiz eshitadigan darajada. Ishlayapsizlarmi mikrofon borligi uchun? Til qimillash kerak, lab qimillash kerak, ovoz chiqish kerak, o'zingiz eshitadigan darajada. Endi bu bunaqa namoz o'qish, ovozni oshkora qilib o'qishlik deyilmaydi. Ko'p sahih rivoyatlarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam peshin namozida ba'zan oyatlarni yaqinidagilar eshitadigan darajada pichirlab o'qigan ekanlar, holbuki peshin namozida ovoz chiqarib qiroat qilinmasligi hammamizga ma'lum. Mana birodarlar, darsimiz tugadi. Xulosa, Hanafi mazhabida imom valaddolin deganda qavm maxfi amin deydi. Va buni dalillarni keltirdik. Va insof yuzasidan aminni oshkor aytish kerak degan tarafni ham dalillarni bir qator ko'rib chiqdik. Ularni bironta keltirgan dalilida amin oshkor aytilsin degan lafz yo'q. Shundan ma'lum bo'ladiki, Hanafi mazhabi bo'yicha aminni maxfi aytayotganlar Kur'an'a ham, hadis'e ham muhafız dökenliği malum buladı. Allah Azze ve Celle, örgünenken ilmimiz, barçamızga faydalı kıyam olsun. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.